Xitoy, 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 Xitoy. Voy dod, jigar. Siz ham hamma yoqda xitoyliklar ko'payib ketdi degan gapni eshitdingizmi? Voy, man ishonmasdan bugun shahar aylandim, jigar. Qoyilligi. Voy, hamma yoqda xitoycha yozuvli, hamma yoqda Xitoy торговый центр lari, hamma yoqda Xitoy bayroqlari. Voy, jigar, Xitoy dunyo bo'yicha iqtisodiyoti rivojlangan birinchi o'rinda turadigan davlat. Voy, omadimizga kelgani shu emasmi, jigar? Mana shu xitoyliklarga yerlarni sotayotganlarni, voy, otasiga rahmat boru. Baribir bizni o'zimiz bu hayhotdek O'zbekistonni nima qila olardik, jigar? Xitoyliklar kelib maktablar quradi. Voy, bizni полный xitoycha yozuvlarga o'tib, xitoycha.